Assalomu alaykum va rahmatulloh. Xormeli yaxshi. Sizlar sizning sizlar ahvolingiz yaxshi, charchadim. Ular bilan chegaralanib qoldingiz. O'kining baykla qo'ymayapsiz. Sizlar bo'ldi. Joy olibdi. Chegirma ketyapti. Mana Suzuki'ni qo'ydik kelishtirib. İnşallah 16 milyon 500 bin simli. Par yok 16 milyon 500 bin simli. Ben yürüsü bül, metatikil hayda muhtemelen organım organım kımmeti götürmen dediğin insanlı için. Dukası 2017 yıl sport bike. İnşallah bitti koru var ilu. Yemin etti ben fikriyle ne de götürsün. Bu mototsiklimizni Kasu brendiga tegishli 2017 yilgi Zonshine motorda turibdi. Kubaturasi 2 sili kubaturali. Mana havoli sovuq bo'lishiga qaramang. Zar bo'lishlari bittada bo'ldi. Mototsiklni olish kerak, haydash kerak, xudo xolisi. Bo'l, oldilarda letlarda turibdi. Egalari takoy balonchikda motovoy qilib qo'yib qo'yishgan ekan. Xudo xolisi, buni nima ishi bor? Mana. Oldida tormoz tizimasi yo'q bo'ldi, ko'rayotgan bo'lsangiz. Oldiga tormoz tizimi taqib olish kerak. Ha, baraka toping, akajon. Baraka topinglar. Videoni ham rasvo qilinglar, dedik. Mayli, xullas bolalar, mashina 16 million 500 ming so'mga baraka qo'yamiz. Grubu rasxoti 1 milyon so'm bo'ldi. Akkumulyatorlari joyida, motor ishlashi zo'r. 5 ta korobka mexanikida, vibratsiya boshqa 250 talilarga qaragan ancha-muncha kamroq. Inshaalloh shuni surishni sotamiz. 16 million 500 ming so'mga olgan bo'larmi deylar? Arzidimi, arzimaydimi, qimmatmi, arzonmi? Fikringizni bildirib o'tinglik. Keyingi postlarimizda shunga qarab biz narxni ochiqaramiz va obzorlarimizni imkon boricha sizlar xohlagan narxlarda qilishga harakat qilamiz, xudo xolasa. Sizlar bilan Abu Bakir bo'ldi. Manzilimiz Toshkent shahrida va bu videoni ikki oyoqli custom stolimiz, xudo xolasa, ikki oyoqliga oid nima xizmat bo'lsa, batafsil o'zimga murojaat qilib o'rasizlar. Sizlar bilan ikki oyoqli kanali bo'ldi. Xayr, salomat bo'linglar.